Sizni jazo qilib berdimi Tangrim? Sizni gunoh qilib yo'lladimi yo? Qo'limni duoga ochib yig'ladim. Sizdan xalos etsin har ikki dunyo. Siz qoling, men esa bag'ri xunlikda qayerga bo'lsa ham ketsam bo'lgan. Titroq dard aralash mangu tunlikdan bir zohir ko'ngilga nurdek to'lgan. Siz qoling, men ketay, ijozat bering. Qachonlar kechgansiz? Cho'zmoqdan ne naf? Yana bir ko'ngilga cho'kib axtaring. Eng chuqur tubidan bir dona sadaf. Qolmoqqa chora yo'q. Ketmoqqa istak. Umrimni zaharlar bir tomchi alam. Nega toshdek botar ko'ksimga yurak? Nega buncha og'ir qo'ymoq bir qadam? Ammo ketmog'im shart. Bor kuchni to'plab, sarob ishqingizdan kechmoqligim shart. Ichimdan hayqiriq chiqadi titrab. Sizga nima gunoh qilgandim?